Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Farg'ona bozoridamiz. 29 iyun 2025 yil. Tikolarimizni mana обзор qilamiz. Mana bitta tikomiz bor ekan, 96-yil. Balon holatlari нормальный. Sotiladi ekan, mana ichki holatlari. Arzon tiko so'raganlarga. Bagaji ham bor. Bagaji ham документальный. Документальный ekan. Mana. Ustida ishi yo'q. Почти. 12ga borib qoldi. Ikkita orqa baloni yangi ekan. Oladiganlar aloqaga chiqaverasizlar. Краска lari bor. Родной joylari ham ko'p ekan. Telefon nomeri aytib yuboring. 90 160 17 01. Mana shu telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Pulini 1150 dollarga naqdga berib yuborishar ekan. O'zi 1,5 ming baho aytishyapti. Beradigan narxlarini man bir yo'la sindirib sizlarga aytyapman mana. 1150 dollarga berib yuboradilar. Срочно telefon qilinglar, sotilib ketib qolmasdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosish, подписка qilish izlaringdan chiqmasin.